لماذا ندرس التوحيد؟ برينت سوال نمو اوچن بس توحيد ديگن فن اورگانمس. ها لو سالنا سؤال وقال لماذا ندرس التوحيد؟ ما هندا اگر بر ادم بزگه سوال برسه ده نمو اوچن توحيد اورگانمس ده نما جواب بيرش ممكن. لانه حق الله العبيد. چونكي بو الله تعالى بندلر استگه حق دور. خلقنا لنوحد الله. چونكي بس aslida Alloh taolo bizni shu tavhid uchun va Alloh taoloni yolg'iz ibodatga loyiq zot deb e'tiqod qilish uchun biz yaratilgan. La yaqbal Alloh subhanahu va taolo ay ibada illa bit tawhid. Alloh taolo har qanday ibodatni faqat tavhid asosida qabul qiladi. La yadkhul janna illa muwahhid. Va jannatga faqat muwahhid, ya'ni tavhid asosidagina inson kira oladi. Takthir al-hasanat, takfir as-sayyiat sabab li shafa'ati an-nabiy sallallohu alayhi vasallam. Gunohlarni kechirishligi va ajr savobni ko'payishligi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shafoatlariga loyiq bo'lishlik bu hammasi tavhid sabab bilan bo'ladi. Summa qad yas'alak sa'il wa anta tamshi masalan, yaqul anta muslim. Va har bir holatda shunday holat bo'lishi mumkinki, sizdan bir odam so'rab qolishi mumkin. Vaholanki ko'chada bo'lishi mumkin. Sizdan musulmonmisiz desa, siz qanday qilib javob berishingiz mumkin edi? Muvahhid. Va sizdan so'rab qolishi mumkin. Siz موحد مسز يعني توحيد كيش أنا سزمد سب تقول نعم أنا موحد يقول لك ما هو التوحيد سز جواب بيرسكي ها موحد من لكن ينسجك سؤال بيردكي قانا سز موحد بسز توحيد كيش أنا سز توحيد نما لقينا ما نقدر شنتر بيرينج سز أنا ما ديسس إذا عرفت التوحيد معناه أنك موحد وإذا لم تعرف التوحيد يعني معناه إنه عندما يقول أن موحد هذا كذب أجل توحيد معناه سن يخش شن سز ويخش تغرون savoliga to'g'ri javob bergan bo'lsangiz, demak siz tavhidni bilgan bo'lasiz. Agar siz tavhidga noto'g'ri javob bergan bo'lsangiz, demak siz tavhidni bilmagan bo'lasiz. Thumma qad yas'alak yaqul hal anta mushrik? Va sizdan so'rab qolishi mumkin. Siz mushrikmisiz? Ya'ni shirkga iymon keltirganmisiz deyishi mumkin. Taqul la a'udhu billah ana lasu bi mushrik. Siz aytasizki, a'uz billah, Alloh saqlasin, qanday qilib men mushrik bo'lishim mumkin? Yaqul tayyib ma huwa shirk? Bu sizda sizga shunda savol qo'yadiki, agar mushrik bo'lmasangiz, unda aytib bering, shirk nimaligini menga. Idza kunt la ta'rif ash-shirk fala'allak waqi' fi ash-shirk al-akbar anta la tadri. Agar shirkni bilmasangiz, balkim siz katta shirk qilayotgandirsiz. Islom millatdan, ya'ni islom dinidan chiqarib yuboradigan katta shirkni balkim qilib turgandirsiz. Idan ahammal ulum va awjib al-wajibat huwa ilm at-tauhid. Shuning uchun eng muhim bo'lgan fan, eng muhim bo'lgan ilm bu tavhid ilmini o'rganishlikdir. Na'am, hada as-su'al al-awwal, limadha nadrus at-tauhid? Mana bu birinchi savolga javob bo'ldi. Nima uchun biz tavhid fanini o'rganamiz?